Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, bugungi rolikimiz Chatko'pirdamiz. Hurmatli obunachilar, Ko'na Shavot yo'lindamiz. Hamma joy qulay. Bunda ostanovkamiz yonboshida kollej, maktab, bog'cha. Bu yanimiz Urganch yo'li, ostanovka bu yerni ko'p odam biladi, nazorat maskani. Shundan namunali joylarga giramiz ekan. Shu yerda 600 kvadrat bo'lgan yer o'rni sotiladi zudlik bilan. Narxi ham shkalant baho ekan. Qani ketdik, bir chetdan tanishib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, ening yer o'rnimizga yetib keldik. Namunali joylar, namunali joyni kuzatishimiz mumkin qilashtirib. Yo'ldan bir 200 metr girdik. Ya'ni shu uy. Mana shu uy. Shundan o'ngga yetsangiz to'g'ri yo'lga chiqiladi. Shu yo'ldan kirib keldik, hurmatli obunachilar. Bu yerda yerlar sotildi, ya'ni Toshkentga ketib soldilar. 10'una 20'dan 400 kvadrat aldılar. 20'ga 20 bu. Hurmatli obunachilar. Срочно sotiladi. Zudlik bilan ulgurib qolinglar, hurmatli obunachilar. 200 kvadrati 10'una 20'si 70 milyon so'mdan. Bu yerda 600 kvadratli yer o'rnimiz bor, hurmatli obunachilar. 600 kvadratni oladigan bo'lsangiz kelishiladi, ustida hujjatlar hamma joyi tayyor. To'g'ri notariusda beraverasizlar pulingizni. Umuman yer o'rnimizga gap bo'lishi mumkin emas, hurmatli obunachilar. Bu yerda gaz, svet, suv hamma o'zi zo'r. Kelib qo'shnilardan surishtirishlaringiz mumkin. Ya'ni xo'jaliklar bu yon tarafini kuzatishimiz mumkin. Xo'jalik. Shu orqasi 600 metr kvadrat sotildi. Yaqinda chiqadi bu yer, hurmatli obunachilar. Срочно sotilganda qazi qiling. Shundan paxsacha 600 kvadrat sotiladi, hurmatli obunachilar. Qayeri o'zlariniki ekan. Zudlik bilan sotamiz deb turibdi. Maktab, bog'cha yanında, kollej yanında Chatko'pirdamiz. Ko'na Shavot yo'li, hurmatli obunachilar. Narx ham shkalant baho. 600 kvadrat bo'lsa 210 million so'm срочно sotiladi dedi. Yo'q. Bizlar 200 kvadrat kerak desangiz 70 million so'm ekan. Kelishilgan ekan, уже fundament etib qo'yib aytib, hujjatlari hamma o'zi tayyor ekan. Promo egalarning nomerini qo'yib qo'yamiz. To'g'ri o'zlaringiz gaplashib, savdolashib ustunda kelishib olaverasiz. Ulgurib qolinglar. Yer o'rni arzon so'ragan obunachilarimiz uchun zo'r variant. Hurmatli obunachilar, keyingi roliklarda ko'rishguncha deymiz, sog' bo'ling, omon bo'ling. Podpisatsiya qilmanglar, podpisatsiya qilsin, like bosib, salomat bo'ling. Keyingi roliklarda ko'rishguncha.